Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan IPv4 surf programmasini, ya'ni pul ishlash mumkin bo'lgan programmani umuman olganda qanaqa nastroyka qilish, qanaqa o'yinga kirish va qanaqa VPSDNG'ga kirganda shu tariqa sizlarda ham ochilishi haqida va pulni yechish umuman hammasi haqida gaplashamiz bugun. Mana menda ikkita kashelak kirgizilgan, ya'ni Payeer bilan WebMoney'niki. Sizlarda ham xuddi shu tariqa chiqishini bugun birgalikda ko'rib chiqamiz. Buning uchun menga boshqa telefon kerak bo'ladi. Mana boshqa telefonni topdik. Endi bunda biz Play Market'ga kirib IPv4 surf dasturini ustanovka qilib oldik mana, ko'ryapsizlar. Endi kiramiz. Kirganimizda sizlarda ham xuddi shu tariqa ochiladi mana, ko'ryapsizlar. Vash login parol deb so'raydi. Lekin biz pastdan Google account orqali kiramiz. Google accountda nima yerga yozamiz? Masalan, hamma o'zidagi Google accountini yozadi, tushunarli? Masalan, men o'zimnikini yozaman. Xo'p. Atenov. Jan. Miller. Ek. Masalan, yozib bo'ldik. Dale. Daleni bosamiz, yozib bo'lgandan keyin parolni kirgizamiz. Да, это я. Mana ko'ryapsizlar. Xuddi shu tariqa kirdi mana. Sizlarda ham xuddi shu tariqa kiradi va o'rgatadi qaysilarni bosish kerakligi, mana hammasini ko'rsatadi. Xo'p. Keyin agar sizlar WSTDNG'ga kiradigan bo'lsangizlar, shu joyda WSTDNG, ya'ni mana pastda WSTDNG pulni yechish degan joyi bor. Shu joyga kiradigan bo'lsangizlar, sizlarda WSTDNG degan joy ochilmaydi. Menda ochilyapti. To'g'rimi? Sizlarda ochilmaydi. Shuni nima qilamiz degan savolga javob beramiz endi, qaranglar. Mana shu joyiga kelgandan keyin qaranglar. Sizlarda bunaqa ochilmaydi. WSTDNG'ga kirsanglar, o eramizdan oldingi yozuvlarga o'xshab bir narsalar chiqib ketadi sizlarda. Shuni nima qilamiz? Accountga kiramiz. Mana lichniy kabinetga kirsanglar, accountga kirib lichniy kabinetga kiradigan bo'lsak, oz-ozgina zagruzka bo'lsin va tepada получит код deb turadi sizlarda. Tushunarli? Meniki ulanganda, sizlardiki tepada mana teparoq qismida получит код deb turadi. Код активация deydi. Shuni bosasizlar. Shuni bosgandan keyin tepasida nima spam degan yozuv chiqadi. Spamga kirasizlar. Spamga kirgandan keyin sizlarda xuddi shu tariqa bu SMS borgan joyga kirgizadi o'zi sizlar. Shu tariqa SMS borgan joyga kirgizgandan keyin mana ssilka, kod hammasi mana turibdi. Shu joyini bosasizlar mana rasmdagi. Shu joyini bossanglar o'zlari kirgizib avtomatik kodni aktivatsiya qildiradi. Tushunarli? Kod sizlarda o'zidan-o'z aktivatsiya bo'ladi. Mana shunaqa ssilkani bosganingizdan keyin undan keyin umuman bu o'yindan chiqib ketasizlar. Mana xotiradan ozgina o'chirib turasizlar-da. Keyin qaytadan kiramiz shu o'yinga. IPv4 surf dasturiga kirsak, bizda mana shunaqa tarzda ochiladi. Endi WSTDNG'ga kirsanglar, sizlarda sal boshqacharoq ochiladi. Boshida baribir mana menda ikkita kashelok kirgizilganda, sizlarda sal boshqacharoq ochiladi. Shu kashaloklarni qanday kirgizamiz degan savol tug'iladi. Endi to'g'rimi? Shu kashaloklarni kirgizamiz endi sizlar bilan birgalikda. Xuddi shu tariqa ochiladi. Mana rublga kirsanglar, mana joyida mana birinchisida WebMoney deyapti. WebMoney 3 xil kashalogini kirgizsanglar bo'ladi. Keyin YouMoney, mana Payeer. Ular shu tariqa mana kirgizsanglar bo'ladi kashaloklarni. Payeerni kirgizish oson. Mana Payeer hisob raqamini mana shu joyi sizlarda bo'sh bo'ladi. Shu joyiga sizlar mana o'zingizlarning Payeeringlar, ya'ni ustanovka qilgan bo'lsanglar, mana Payeerga kirsak, hisob raqam bor hammada. Burchakda turadi-ku. Xuddi shu hisob raqamni kirgizasizlar. Masalan, mana burchakdagi hisob raqamni ko'ryapsizlarmi? Shunga kirsanglar, mana bu joyda copyright degani bor. Shuni bosib copyright qilib, boyagi o'yinga kiramiz-dagin, mana Payeer sizlarda bo'sh turgan bo'ladi. Shu joyiga bosib stavit qilsanglar, shu tariqa Payeerda olib kelib qo'yganingizdan keyin, siz WebMoney'da ham mana
Birinchida VMID, ya'ni 12 ta sifr bo'lsin deyapti. Bu nima degani? WebMoney'ga kirsanglar, hozir ko'rsataman buni ham. Mana WebMoney'ga kirsak, WebMoney'ga kiradigan bo'lsak, mana burchakda tepada VMID degan raqamlar turibdi mana. Masalan, 520461 shu kabi. Hammada o'zida ID raqami bo'ladi, tushunarli. Xuddi shu ID raqamni mana kirib, copyright qo'ysanglar bo'ladi mana. Tugmasi turibdi copyright, shu joydan copyright qilasizlar va boyagi IPv4 surf dasturiga kirib mana birinchidagi VMID degan joyga shuni qo'yasizlar. Keyin mana yerda 3 xil kashalok bor, qaranglar. VMR, VMZ va VMP degan turdagi. VMZ bu sizlarda dollarda bor tushadi WebMoney'larga. Mana menda bor VMZ, mana ko'ryapsizlar. Shuni hisob raqami ham bor. Mana copyright tugmasini yonida turibdi. Shuni copyright qilib VMZ ga qo'yamiz bor. Ya'ni 3-siga, ikkinchisiga mana VMZ kashalok deb. To'g'rimi? Shu joyga mana biz tayid qilamiz qo'ydik. Keyin tagga tushamiz. Shu o'yinga kirganda qanaqa parol qo'yganmiz? To'g'rimi? Parol qo'ydik-ku. Xuddi shu parolni, tekushi parol deyapti. Yozib saqlanikni bosasizlar, tushunarli? Hamma o'zi kirganda qo'ygan parolini yozib saqlanikni bosadi va sizlar keyin VWST dengiga kirganingizda xuddi shu Payer kashalokni qo'ygan bo'lsanglar, Payer WebMoney'ni qo'ygan bo'lsanglar, mana WebMoney chiqib turadi shu tariqa sizlarda. Tushunarli? Hozir masalan men bu IPv4 surf dasturida minimal summani, ya'ni 3 rublga qo'ygandim sizlarga yechib ko'rsatish uchun. Endi shu 3 rublni hozir sizlar bilan birgalikda yechamiz. Ya'ni mana bu joyga summani kirgizamiz mana. Masalan 3 rubl meniki. 3 rubl yechmoqchiman. Xo'p, bu yerdan endi kashalok tanlaymiz. Payer yoki WebMoney, WebMoney'ga yechaman. Mana WebMoney'ga yechamiz. Xullas, perevesti rubli na kashalok degan tugmani bosamiz. Perevesti rubli na kashalok, tushunarli? Bossak nima bo'ladi? Заявка на вывод средств была отправлена успешно. В ближайшие 30 минут вы получите перевод заказанных средств на указанном вам кошелек. Xullas ketdi deyapti mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bizda hisobimizda ham mana 3 rubl yo'q bo'ldi. Endi ozgina kutamiz endi kashalokka borib tushishini. Tushunarli. Xullas, mana pastida istoriyasi turadi. Mana ko'ryapsizlar, ajdayt aplati deyapti. Hali yetib bormagan, tushunarli. Yetib borsa, u yerda yozuv o'zgaradi va bizga ham o'zi ogohlantirish keladi bu tushgandan keyin. Xo'p, endi ozgina kutamiz, sizlar uchun 1-2 sekund bo'ladi. Endi biz uchun qancha vaqt bo'lmadi, lekin sizlar uchun 1-2 sekund. Ozgina kutamiz. Mana do'stlar, hozirgina kelib tushdi mana. WebMoney'ga yechganimiz, ya'ni 3 rubl edi minimum summasi, ya'ni bizga 2 sent bo'lib kelib tushdi mana WebMoney'ga. Mana ko'rishingiz mumkin, 2 sent plus bo'lib turibdi, ko'rdinglar? Mana VMZ kashalogimizga, ya'ni dollarda tashladik, mana kelib tushdi. Faqat ozgina kuttirdi. Yakshanba kuni tashladik. Yakshanba kuni menimcha ishlamasa kerak. Mana dushanba kuni kechga soat 5:30 ga kelib tushdi mana. Ko'ryapsizlar? Mana VMID imiz ham bor. VM kashalokda, ya'ni VMZ kashalogimizda, ya'ni dollardagi kashalokda nomerlarigacha turibdi mana. Получатель, kashalok получателя deyapti mana tepada kelib tushgan pulimiz. Ya'ni biz bu pulni IPv4 surf dasturidan yechdik, ya'ni o'yindan. Mana kirib ko'radigan bo'lsak, hozir IPv4 surfga. Xo'p, ko'rgandik. Rejim оплаты deyatdi. Ожидание оплаты deb turadi, adashmasam. Hozir kirib ko'ramiz endi. Xo'sh, istoriyasiga. Mana o'zgarib ko'rdinglar-a? Ожидание оплаты deyatdi, mana o'tganini ko'rsatadi. Istoriyasida mana WebMoney'ga sanalari ko'rsatyapti mana tushgan pulini. Bu deylar WebMoney'ga ham kelib tushdi mana pulimiz.